Tibbiyot xodimlarining og'ir ko'tarmaslik, organizmni ortiqcha zo'riqtirmaslik haqidagi tavsiyalarga har doim ham amal qilavermaymiz. Buning natijasida esa bir qancha jiddiy muammolar kelib chiqishi mumkin. Umurtqa pog'onasi cho'rasining kelib chiqishi ham ana shunday muammolardan biri hisoblanadi. Tomoshabinlarimizdan kelgan ko'plab murojaatlarga asoslanib, dasturimizning ushbu sonida ham grija kasalligi haqida so'z yuritamiz. Hozir yil 4-5 shamol etganligi uchun hozir birinchida suyuqlik bor. O'sha suyuqlikni chiqaramiz mana. Bukib ko'rsam og'rig'i yo'q. Rostdan ham og'rig'i yo'qmikin dedimda, o'rnimdan turimdan-da oyoqlarim ishga salsam, haqiqatda og'rig'i yo'q. Dorilar tabiiy vositalardan tayyorlanib, uning retsepti avloddan avlodga o'tib kelmoqda. Mening grijamni kattaligi sababli 5-kursdan keyin ko'zim ochildi. Lekin men bugun o'zimdan kelib chiqib aytayapmanki, mana shunday tabiblar ko'paysin. Umurtqalar aro disk churralari grija yoki disk siqilishlari deb ham ataladi. Ushbu kasallik og'riqli va insonni zaiflashtiruvchi kasalliklardan biridir. Uning kelib chiqishi a'zolarning kam harakatliligiga va noziklashuviga sabab bo'ladi. Ba'zi hollarda u og'riqsiz kechadi. Chunki disk hech qanday nerv tolasini siqib qo'ymasligi ham mumkin. Churraning kimda, qachon va qanday paydo bo'lishi mumkinligini oldindan aytish qiyin. Negaki bu kasallikning muayyan kasb egalari yoki ma'lum bir hududda yashaydiganlarga emas, balki barchaga birdek xavf solishi ehtimoli mavjud. Hatto 1 yoshgacha bo'lgan go'daklarda ham churralarning tug'ma shakli kuzatiladi. Ammo ko'p hollarda og'ir mehnat natijasida ham yuzaga kelishi mumkin. Bizga kelgan kasal MRT tomografiya bilan keladi. Lekin tomografiyasi menga kerak emas. Siz qanday tashxis qo'yasiz unda? O'zimizning elektrodlarimiz bor. Elektrodlarimiz bor. Buning ichida rutut bor. Qayerda shikastlangan pozvonochik bo'lsa, o'sha yerda ozgina-ozginadan abastrinni beradi. O'sha abastrinni rututga tegib, ichidagi metallni irg'itishga boshlaydi. Chiqir-chiqir qilib irg'ishga boshlaydi. O'shanda to'shin topamiz buni. Mana bu odamda hozir mana 4-kursi kelibdi. Belida inaki oyog'iga mana qilib beryapti sizlarning nervingizga. Nima bo'ldi bu odam? Pul tegizib qo'ydi dumg'azaga. 100 marta aytilgan o'shani qilmadi. Endi hozir mana hozir buni yo'qotamiz hozir og'rig'ini. Mana shu og'rig'ini yo'qotamiz. Bu odamni men tanimayman. Liboyni yotqizishing mumkin. Mana shu yo'qishdir yo'qotib shamol etganligi uchun hozir birinchida suyuqlik bor. O'sha suyuqlikni chiqaramiz mana. 3-4 marta oyog'ini yiqsa bo'ldi. Sidalish nervini qo'yib yuboradi. Ali egal oyog'ini ko'taring. Hayt bori. Yo'q. Oriq yo'q. Demak, keyingi kasal bilan muolajani davom ettiramiz. Davom ettiramiz. 2-3 kursda mana shu o'ng oyoqda bo'lish kerak. Lekin shu o'ng oyoqdagi og'rini ham hozir olib qo'yamiz hozir. Bu ESG ni yopyapti ekan. Bu odamda L4-L5 bo'lsa, bu odamda S1-L5. Bo'ldi, ko'taramiz. Bu mana qizim. Mendan keyin shunga qoladi. O'g'lim bor, nevaram bor. Ikkita. Shuliga qoladi. Boshqa shogird yo'q menda. Ko'taring oyog'ini. Qaytida. Mana hozir og'rig'i yo'qoldi. Yo'q og'riq. Hozir mana keling sinab ko'ramiz. Men 96 kilaman. Hozir sinab ko'ramiz mana kasallik. Hozir mana chiqarib qo'yganim uchun bu yerda og'riq bo'lmasligi kerak. Mana irg'iyapman. Mana. Buni o'qib o'rgana olmaysan. Bu urug' avlod ajdoddan o'tib ketish kerak bu. To'g'rimi? Barakalla. Birinchi kelganimda juda yomon ahvolda kelganman. Shu bir 100 metr, 150 metr yurardim, oyog'im og'rib, keyin anaqa muzlagandek bo'lib, mana shunday bo'lib qolib qolardim, ko'p yura olmasdim. Keyin mana shu Tohir akam bilan shu birinchi Tavba akam bilan shu birinchi kurs litsenziyani olib boshlagandan keyin o'zgarish juda yaxshi bo'ldi. Mana og'riqlar paydo bo'ldi, yuqoriga qarab, og'riqlar qoldi, sekin hammasi o'z joyiga tushdi.
tabakamiz aytdilar ki, agar dedi shu og'riq hammasi dedi pastga qarab tushadigan bo'lsa, bilingki bu yaxshilik alomati. Shu tizangizdan pastga tushib borsa og'riqlar, xudo xolasa siz yaxshi bo'lganingiz, yaxshi tomonga o'zgargani deb shunaqa maslahatlar, shunaqalar aytganimda, haqiqatan shu aytganlari bo'lyapti. Muolajani olgan kunim men bilganman, menga shuning foydasini, og'riqlar qolgan. O'zimni yengil his qilganman, uyqularim yaxshi bo'lmas edi, uyqularim hammasi yaxshi bo'ldi, yaxshi tomonga o'zgarishi boshlandi. Mana hozir men 4-chi kurs limga keldim. Mana shu bugun 4-chi kurs litsenziyamni olib chiqdim hozir. Endi tabib shu qo'llari bilan biladi, o'sha kasalingiz nimaligini shunda aytib beradilar. Mana rengin qog'ozlariga ham ko'p e'tibor bermaydi, o'zlarini mana shu tabib qandaydir his tuyg'ulari bilanmi chiqilib qo'llari yengil yaxshi. Kasalligim boshlangan davri 9-10 yillar bo'ldi. Ancha qiynaldim, og'ir ish qila olmayman. Keyin bir odamni maslahati bilan shu yerga keldim. Kelib Allohga shukr, 2-chi kurs hozir o'zimni nihoyatda yaxshi, appetit zo'r. Glavno shu og'ir ko'tarmay, o'zimni ehtiyot qilib turibman. Davolash usullarini o'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Shu ilon zahri bilan davolanadi. Ushagan joyi, imminni o'sha ushayotgan joyi, og'riyotgan joyda ushayapti haqiqatan. Davolanish jarayoni nihoyatda yengil, oson, hech qanaqa qiyinchilik yo'q. Ukol, unaqa narsalar yo'q. O'zlarining asboblari bilan ko'rar ekan tomografiya nimasini olib kelib, u bilan o'sha asbobni qo'ygan vaqt imminni o'sha og'riyotgan joyga qo'yyapti. Men tam bergan joyim tashxisim to'g'ri qo'yilgan. Farzandlarning ota kasbini egallashi bu albatta uning o'zi uchun ham, jamiyat uchun ham foydalidir. Chunki inson o'zi go'daklikdan unib o'sgan muhitini juda yaxshi biladi. Qolaversa shunday kasblar borki, qondan qonga o'tadi. Tabiblik ham ana shunday nasldan naslga o'tadigan bobo meros kasblardan biri hisoblanadi. Меня зовут Абдурахманова Лейла Тахирова. Mening ismim Leyla. Men ushbu klinikaning asoschisiman. Biz umurtqa disk churrasini davolash bilan shug'ullanamiz. Men tibbiy ma'lumotga egaman, biroq shunday bo'lsa-da, qolgan bilimlarni avloddan avlodga o'tib kelayotgan tajribalar asosida mustahkamlab boryapman. Bobomdan otamga, otamdan esa menga o'tib kelayotgan bu kasb bugungi kunda o'z ahamiyatini yo'qotmayapti. Dorilarni o'zimiz tayyorlaymiz. Uning tarkibi borliqdagi tabiiy unsurlardan tashkil topgan. Shuni ham qayd etishim kerakki, bu dorilar tarkibida kimyoviy va boshqa elementlar mavjud emas. Davolash 8-ta kursdan iborat. Davolash davomida bemorlarga o'z talablarimizni qo'yamiz. Unga ko'ra xasta inson muolaja o'tkazilayotgan joyga suv tekkizmasligi va beldagi poyezdni yechmasligi talab etiladi. Shundagina bu muammolardan qutulishiga 100% kafolat bera olamiz. Agar bu kabi talablarni bajarmasa, hech qanday kafolat bera olmaymiz. Biz bemorlarni ushbu tayoqchalar yordamida tekshiramiz. Tayoqchalar bobomizga tegishli. Hozirda esa undan men va otam foydalanyapmiz. Muolajalarni ushbu tayoqchalar yordamida amalga oshiramiz. Unda simob borligi uchun bemorlarga aniq tashxis qo'yishimizda katta yordam beradi. Hozir men buni bemorda tajriba qilib ko'rsatib o'taman. Dastlab biz diagnoz qo'yishimiz kerak. Buning uchun bitta tayoqchadan foydalanamiz. Bu ikki tayoqchadan birida po'lat sim bor. Aynan shu po'lat simli tayoqcha bizga asqotadi. Bemorda grijani aniqladik, u L4 va L5 qismida joylashgan.
Tayoqchilarning foydasi shundaki, ulardan biri ichki organlar uchun, yana biri esa umurtqa pog'onasidagi muammolarni bartaraf etish uchun ishlatiladi. Demak, bemorda grija borligini aniqlab oldik. Endi davolashni boshlaymiz. Bu muolaja dori-darmon bilan amalga oshiriladi. Dorilar tabiiy vositalardan tayyorlanib, uning retsepti avloddan avlodga o'tib kelmoqda. Bu bizning oilaviy sirimiz. Men grija kasali bilan bu yerga kelgan edim. Kelganimda juda og'ir ahvolda kelgan edim. Mana hozir ahvolim ancha yaxshi. Kelganimda bir tarafga oqsab, qiynalib, juda ham yura olmay kelgan edim. Mana hozir yaxshiman, yaxshi yuraman. Ishtahalarim yaxshi, yurishlarim yaxshi bo'ldi. Harakatlarim yaxshi, bemalol ishlarimni qilaman. Men bu yerga Namangan shahridan keldim. Bu yerga kelishimdan maqsad Avval bu joyga o'g'lim kelgan, o'rtancha o'g'lim kelib, bu tabibdan rosa yaxshi shifo topib ketgan. Shuning uchun men qizim ham kelgan bu yerga hozir. Grija kasalligi bilan kelganmiz. Endi birinchi kursda kelodim o'tgan safar, bularni uslublari mutlaqo boshqacha ekan. Shunda meni yotqizdilar-da, yotqizib, oyog'imni bukib bir marta baqir-chaqir qilib dod dedim. Bir pasda og'rig'im yo'qolib qoldi. Ya, mo'jiza ko'pi dedim. Nima qildingiz o'zi desam, kulib tabib. Keyin mana shu oyoqlarimda rosa oyog'im bir tomonga kushadi, oqsab, cho'loq ayolga o'xshab qolgan. O'zi asli cho'loq emasmi? Og'riq tufayli bir tomonga kushadi, cho'loq bo'lib qoluvdim-da, mana shuni bir tomonga tashab yuradigan bo'lib qoluvdim. Keyin inakiga bayligi muolajalarda keyin oyog'ingiz endi buking dedilar. Oyog'imni bukib ko'rsam, og'ri yo'q, og'riydi desam, og'rimaydi, buking dedilar. Bukib ko'rsam, og'rig'i yo'q. Rostdan ham og'rig'i yo'qmikin dedimda o'rnimdan turimdan-da oyoqlarim ishga solsam, haqiqatan og'rig'i yo'q. Xudoga shukr shunchalik ham bo'lar ekan-ku dedim. Kun davomida o'tirib ishlash yoki ortiqcha vazn yig'ish grija kasalligiga chalinish xavfini oshiradi. Ko'pincha bu holat sezdirmasdan rivojlanadi. Agar ba'zida belingizda jismoniy yuklamalarda, yo'talganda, aksirganda kuchayadigan tushunarsiz o'tmas og'riqni his qilsangiz, bu xuddi o'sha umurtqalar aro disk churrasi bo'lishi mumkin. Surxondaryo viloyatidan keldim. Mana shu safar kelishim 6-kursga kelyapman. Men ochig'ini aytishim kerak, belimda, oyog'imda og'riq, ro'zg'orga rosa qiynaldim. O'zim maktabga o'qituvchi bo'lib ishlayman, 5 oy ishimga bora olmadim. Rosa holdan toyganimdan keyin mana shu yerda manzilini topib keldim va nihoyat lekin 1-2-3 kurslarga kelganimda menda natija bo'lmadi. Men xafa bo'lib tabibga yaxshi bo'lmayapman, nimagadir dedim. Faqat sabr qiling. Sizning grijangiz juda ham katta. 8-4 o'lchamda grija bilan kelganman. Kasallar va bemorlardan hammasining shifo topib ketayotganini ko'rib menda umid uyg'ondi. Lekin haqiqatan ham mening grijamning kattaligi sababli 5-chi kursdan keyin ko'zim ochildi. Men bugun o'zimdan kelib chiqib aytayapmanki, mana shunday tabiblar ko'paysin. Mana shu kishiga men mingdan ming rahmat aytaman. Endi juda ham yaxshiman. O'tgan safardan beri mana ro'zg'orimni qilyapman o'zim. Men Meliyeva Dilfuza Samarqandlikman. Men ko'p joylarga mana shu bordim grijam uchun. Oyog'im vobshe yura olmay qolgandim oxirgi vaqtda. Yura olmay kelgan edim. Keyin xo'jayinim bilan o'g'lim bazurga mashinamizda olib keldi shu yerga. Izlab-izlab topib keldik bu yerda. Keyin shu yerga kirdi. Mana shu doktorimiz nima Tohir aka oyog'imni yaq qildi, bu yaq qildi, shunday bir mo'jiza bo'ldiki, oyog'imda shunday o'z oyog'imdan yana yurib chiqdimda, bazirga xo'jayinim kirgizgandi suyab. Keyin yurib ketdimda, bu nima bu, nima qildi meni deb o'zim ham hayratda, xo'jayinim, o'g'lim hammamiz hayrat bo'lib qoldikda oyog'im yurganimga. Shundan beri men shu yerga kelyapman. Xudoga behisob shukr, o'z oyog'imda yurib kelyapman. Xo'jayinim uydagilar hamma xursand. Endi yaxshi bo'lyapman, yaxshiroq o'zgaryapman. Mana belimda og'riqlari hammasi shu grija oyog'imga bergan ekan. Yaxshi bo'lyapmanki, o'z oyog'imda kirib chiqib kelyapman. Men o'sha Tohir akaga mingdan ming rahmat aytaman. Mana shu ortiqcha dori-darmonsiz mana shunday davolayapti bizlarni. Shuning oddiy bir nima bilan tabiiy usulda davolayapti. Men shundan xursandman. Umurtqa churrasining paydo bo'lishiga bir qator omillar sabab bo'ladi. Muntazam ravishda og'ir yuk ko'tarib, bel yoki yelkalar zo'riqishi, yiqilish yoki belga boshqa bir jarohat yetkazilganda, qomatni tik tutish muammolari mavjud bo'lib, skolioz yoki bukchayib o'tirish odati ham shular sirasiga kiradi.
Har bir inson uzoq va baxtli hayot kechirishni xohlaydi. Baxtimizning 10dan 9 ulushi esa sog'ligimiz bilan bog'liq. Shunday ekan, o'zingizni ehtiyot qiling. Kelgusi dasturlarimizda sihat-salomatlikda ko'rishguncha, xayr.